Сегодня у нас в школе Хэллоуин. Ниса, на мактабе да Хэллоуин акан, хамасыга костюм айткан акан. И Нисана кисичка кылдым озым, макияж, макияж кыладыган нарсаланы оп келдик. И соч уладык. Мама, вот так накрасила форму кошечки, красиво. Ну-ка, сзади покажи. Уй, ты моя красавица. И мактабка китам зазыр кызлар. Яна бір марта, ассаламу алейкум, қызлар. Хэллоуиннан 3 күн алдын алынген видео. Нисаның мактабыдан оқытушылары костюм ойлап тапилар ва Нисаны костюм кидіріп келілер дегеніге костюм қыдырып чықдик. Ва именно Хэллоуин магазинларына қыдырдик. И Хэллоуин магазинларыда хамасы қорқынчылы товарлар сатып деген. Шунге хамасыны бір-екі кіріп чықдик, лекен қорқынчылы болғаны үшін еш нәрсе обермадик. Одди магазинларыда, Walmart, ну, хама магазинда Хэллоуин костюмлары чығып кеткен, Walmart, Costco. Лекен ой ерді бір марталік кейдірішкі мәнге торысы жалқа болды. 35-40 доллар акан көйлікчілер. Ва качествасы онча йоқмады манга, принцессаларны киімлары, костюмлар, хархал ведималарны костюмы 30 доллардан юқорыға қарап кеткен. Уйымызда чыройлы принцесса Нисаны озыны көйлеклары көп, принцесса көйлеклары. Шынге фақат краска алдык. Ва краска озым кесі макияж қылып, чыройлы көйләгіні кейдіріп, күбардың мактапке. Мактапта хама балачылар үнчі қорқынчылы кейім кеймегенді. Манымчы бұ магазиллер үйіні безәтіш үчін болса керек. Байрам үчін емес, адамлар үчін емес. Чүнке мактабыда дәзі оқытушылары чырайлы персонаж кейіп келішкенді. Төсімен мұнақа қазір көріп тұрғанымызды қорқынчылы емес. Қайсыдыр оқытушысы бабычка, қайсыдыр оқытушысы ведьмачка боп кейгенді. Төсімен хамасы аккуратно чырайлы персонаж. Нисаға жүді яқты макияжы, башыда көргенізді өзіге яқты. Ва мактабта жүді мароқлы өткізді. Кейін сөрігенімді Ниса байрамча бопты. Музыкачылар, ойынчылар бопты. Азыр хамманы кеткіздік, тұрмыш ортағымны ішқанаға күзәттік, ұқамды ішқанаға күзәттік, Нисаны мактабға барып ташадық. Мазақлы өттіріміз дісім. Бүгін аямла оқат қалепті, мен Софияны ұшылы өттіріп бан. Өчір бұлан қыламызда, аям ұшылап тұралы маң қыламан, бұйырды аям адашы бам кеттім, ма дейткен оны. Холлас, аям оқат қалептілар, ұрыз көрсетім, мен жүді мазалі зүр оқат қалептілар. Өй, София, бұл үйінге қылып кетті, ғай қалепті, мен София қолымда. Азыр қызлар, аям котлет қалептілар. Картошка и бум, блимиман, озер, башка чаклеп, пандиаптелар, озер, процесс полностью курам, сбергали кто козлар. Лас хоз, а я майт питтелар, а я мга, озер, козымга карагунча, йордан бертрама. И как раз видео ламан, картошка, на, тирп чихтем, инде, бринч каватеге, а я майт кенде клепман, шклеп, исменч помасанде, зра, озгина куртельган кукат, киен, озгина куртельган кукат, озгина туз, тузик, не сайт кенде, тузик, дидю, тузик, а манарсана. Мила қылып айтышты яқшы көрадыда, Ниса. Енді лаврошка, лавровчик. Лавровчикті қоямыз. Лёвчикті. Енді ғазы светті оқаман қызлар. Ой, өзі оны қалған. Енді, короче, котлетімізді қоуру алды. Котлетімізді теріп чықаман енді үстіге қызлар. Теріп чықаман. Бұ аямны рецептлары манам аям тайорлардылар. Лекен, ечем олдыларды ұлтырмастым да. Азыр енді біргәлікті өргет еттілі қанай қылымшын айымлы. Құллас қос теріп чықаман қызлы. Қызлы тері олды. Енді тезлік бұлан камераны ұшырт тұрдым, чтобы маң бұл күйіп кетмасын тағы. Атып айым, яқшылап айымдан получит қылым. Құллас қылдым. Чесесінок.
hayajonim o'zi hammasini tayyorlab qo'yibdilar, aytib chiqib ketdilar-da. Endi men Nisani, oy Nisa qatdim, Nisa duvaramani Sofiyani xulatdim-da. Endi qizlar, bu tomatni o'zim suyuqlantirilgan tomat, bizda quyuq tomat, ozgina suv sovarasizlar. Buni quyib chiqaman-da, ustiga suv qo'yaman. Juda mazali chiqadi. Mana sovaldim. Endi ozgina qaynatib. Ichiga qaynagan suv soldim, chiqib qaynab o'tirmasin qizlar. Mana sovaldim. Endi pastroq qilaman-da, ustini dimlab yopaman. Men qaynagan suv soldim qizlar. Atak qaynab chiqqandan keyin ustini yopiladi. Ustini yopib qo'ydim. Endi tayyor bo'lguncha kutamiz. Tayyor bo'ldi, hozir o'chirdim. Wow. Mana. Nima? Hozir endi yeyman. Потому что Nisani olib kelish kerak hozir. Nis Sofiya uxladi. Hozir uxlovaguncha tez-tez ovqatlanib, ishlarimni qilib Nisani olib kelishga borishim kerak. Mana tayyor bo'ldi. Ayam shunaqa ovqat qiladilar, menga juda yoqadi. Bugun shuni ayamlarga aytdim, men shunaqa ovqatingizni tayyorlang deb. Solyapman, o'zimga bir qo'llab solyapman, вообще не удобно. Sen olib kelishga boryapmiz maktabga pechkom. Biz juda zo'r pogoda bo'lgan. Shamol yo'q. O'zi yomg'ir yoqqanda shamollar to'xtaydi-yu. Hozir shunday yomg'ir yo'q. Zonchikda tepasida shamol yo'q. Bu yerda shamol bo'lmasa, o'zi havolari iliq, sovuq emas. Xullas, maza qilyapmiz hozir yomg'irda. Bu yerdan ketamiz. Maza qilib ketyapmiz hozir. Kolyaska ustidan zontik ushlab turibman, chtob ob havolarni ko'rsin. Tomchichan. Maktab territoriyasiga kelyapmiz. Maktab territoriyasiga biz maska bo'lmaydi. Ajoyib shunda bo'ldi. Hozir turmush o'rtog'im telefon qildilar. Bir marta shunday bo'lgandi, telefonni uyda qoldirgandim. Yomg'ir quyib yubordi. Turmush o'rtog'im uyda o'tirganimizda bilinmaydi-da, ko'chada yomg'ir yoqqanini. Uyga shilta bo'lib bordik. Turmush o'rtog'im telefon qilsang bo'lmaydimi degandilar. Telefonim uyda qolib ketdi. Shunga endi bilib qolganlar, yomg'ir qo'ysalar telefon qilarlar. Telefonni ko'tarmasam maktabda oldiga kelib turarlar. Bilib qolganlar o'sha. Hozir telefon qilib so'radilar, kelaymi? Olib ketaymi, yomg'irtayda qolib ketmadilaringizmi deb. Hozir Nisani olamiz. Qizlar Nisani maktabdan olib, Walmart'dan bir ikkita narsalar kerak edi, produktga Walmart'ga borib, qaytib ham keldik. Hozir olgan narsalarimni ko'rsataman. Produktlar. Birinchi, mana o'qib olay. Wow. Xo'p, boshlaymiz qizlar. Birinchi paketni birinchi bo'shatay. Sushi, har xil sushi oldim. Juda mazali, yoqadi. Moskvada ham ko'p sushi yedik biz. Juda yoqtiraman sushini, oilaviy yeymiz. Eminni ichida balig'i yo'qligidan olamiz biz. Bu yerda faqat ichida balig'i yo'qda, xullas. Bu yerda men bu Синабонni oldik. Buni ko'ramiz. O'zini Синабон kafesi bor, o'sha yerdan olamiz. Pachkasi где-то $15 to'rttasini olamiz-da. Bu sal arzonroq ekan. Yeb ko'ramiz, agar shunaqa o'shanday shirin bo'lsa. Keyin o'sha yerdan olaveramiz Синабонni. Xo'p, keyin bu paket bo'ldi. Chetib olib qo'yay. Keyingisi hozir sushi yeymiz как раз. Keyingisi qizlar, mamnaqa koftichka obram yumshoq ekan, mamnaqa stretch materialdan qilingandek xuddi manday. Nima ekan anonisi sostavi? Hamiz ko'ram. Qani sostav, sostav yozilmagan. Bu boshqa. Xullas, yozilmagan sostavi $15 oldik.
chiroyli rubashka, qizlar dahshat rubashka, mos kiyib ko'rsatdimi? Qizlar mana rubashka, menga sal kattaroq. Xullas mana. Materiali juda yumshoq. Keyin futbolochka oldim. Men bu uyga kiyishga futbolkalarim, yengli futbolkalarim, yengi kalta meniki, ko'plar yengi kalta. Yengi uzunlardan oldim, palosati. Keyin bu yerda Sofiyaga 6 oyga pechenyalar, har xil pechenya oldik. Hozir bitta upakovkasi bu yerda. Bo'ldi, bu bo'ldi. Keyingi paketni olamiz, qizlar. Oy. Ау. А хорошо морскую капусту. Сейчас, подожди. Я снимаю. Хотела, сейчас я сниму. Верда капуста и озимга мабу боди лосьон олдим. Анага. Аяқ-қолимга шуни қилишга. Суртишга. Манаки тугаганди. Бу пакетам бўлди, қизлар. Кейингилари ҳаммаси пастда. Keyingisidan boshlaymiz. Bu yerda nima ekan? Bu yerda anavi keksiki oldik, keksiki. Keyin bu yerda tuxum. Tuxum. Keyin mana bu paketni olay. Ay. Sofiya. Bu ham sushi, 3 pachka sushi olganmiz. Bu ham sushi. Oy, paketlarim. Bu yerda pishiriqlar har xili. Men bu ichida varenyalik adashmasam, da, varenyalik pishiriq yeb ko'rmoqchimiz. Keyin bu ham pishiriq. Bu ham pishiriq. A, bu kruassan. Kruassan. Sirni kruassan. Keyingi paketni ochamiz. Bu yerda nima edi? O'zi uyda o'zimiz pishirardik. Hozir Sofiya bilan hech qo'limizga tegmayapti. Shunga Nesaga pishiriqlar maktabga berib yuborishga. Bu yerda uzum. Uzum. Olma i sabzi. Bu paketdan bo'ldi. Keyingisini ochamiz. Keyingisida nima bor ekan? Vau! Yiqilib tushardim hozir. Og'ir ekan. Oldimga hamma narsani yig'ib olganman. Uje mana bu skameyka ham to'ldi. Bu yerda sut. Sut. Nesa, давай, помогай маме, на мне стало. А то можно я пойду? Sofiyaga уже готовы мамнақа фрукты, нама мева бутқачасы намасы еді. Мева пюресі, харқыл мева пюресі, бұқам 6 ойдан уже. Харқылыдан олдық, ішіге қойу ұрай. Кофе, бодрин. Болды бұ пакетам тұғады. Ва, кенге, охырғы пакетіміз қызлар. Oxirgi paketimiz ham og'ir ekan juda. Ko'raylik ichida. Ichida yana bitta mana bu bu ham badanga, badan va qo'llar yorilganda vazelinlik krem juda zo'r. Qo'l yorilganga ishlatamiz biz buni. Men bu vannaga qo'yib qo'yaman. Qo'limiz yuvganda hozir xlorkalikku tahorat qilganda ham qo'l tez yorilib ketadi. Qo'llar, oyoqlar yorilganga mana bu zo'r foyda beradi. Bu telaniki, bu qo'l oyoqqa olganman. Bu o'zimga, Niveyaniki o'zimga. Bu kokos suvi 100% kokos suvi. Mana bu nimasi bilan olib o'tirmaymizda, mana bunday уже qulay bu. O'tgan videomda chistisini olgandik. Bu ham chistisi, уже suvini chiqarib nima qilishgan. Keyin Nisaga yogurt, maktabga yogurt ichishgan. Snacklarni o'zlari berishadi maktabdan bepul. Ну, lunch olib borishi kerak. Bu ham Sofiyaga. Endi yana bu nima edi? Bu sariyog'. Oddiy sariyog'. Bu yerda ham sariyog'ni tuzli, ko'p tuzli yeyishadi. Bu oddiy tuzsiz sariyog'.
Oy, bo'ldi, tugadi qizlar. Bo'ldi. Safiya, oy Safiya deb. Nisan sochini hozir turmak qilaman. Bir-ikkita soch turmagi chiqargandim, lekin qiziq bo'lmasa kerak chiqmay. Hozir hamma uyda zanimatsiya qilyapti-ku, maktablar ishlamayapti, uydan qilishyapti, soch turmagi ham o'zi kerak emas bo'lib qoldi. Qizlar, bu kremlarimni hozir ko'rsataman. Bundan oldin boshqachasini ishlatgandim. Eli shunaqasimi, hozir ko'ramiz birgalikda qizlar. Qizlar, bundan oldin boshqacharog'ini ishlatgan ekanman. Adashmasam bu losyon oldim hozir, bu krem bo'lgan Milk Body. Ozgina bor ichida, lekin men kremsiz yasholmayman, shunga zapaskasi bilan olib keldim. Mana bo'yinisi ham tugadi. Oldingi safar detski ham ishlatib ko'rdim-da, ham Safiya ikkalamiz ishlatdik. Safiyaga ozgina surtib ko'rdim, Safiyaga to'g'ri kelmadi bu. Safiyaga yog' surtibman hozir vest badaniga. Buni ham ichida hali ozgina bor. Buni ham tugamasidan olib kelaman, потому что siz aytibman-ku, qizlar yasholmayman kremsiz. Kremim tugab qolsa, настроение bo'lmaydi xullas. И mana bunaqa narsa bor menda, juda zo'r bu chisti aloyni geli. Sveja aloyni ham muz qilib qo'yganim bor, uni yuzimga ishlataman. А bu полностью mana раздражение bo'lganda, biror narsa chaqib olsa, mana yozda pashcha chaqadi, shunday surtganday раздражениеni qoldiradi. Bu hali ichida ko'p maskalarga ham ishlataman ko'p shundan. Organik deb yozilgan, natural, naturalni. Xullas, hozir hammasini endi joy-joyga qo'yibman qizlar. Afsus, selfi palkamni yana sindirdim. A tak polnostyu ko'rsatardim qizlar. Hammasini joy-joyga qo'yib berishdi hozir, просто menga neudobno bo'lyapti. Ko'rsatib shu hech vaqt bo'lmayapti, aytibman, faqat vaqtim bo'lmaydi. Ana bir joyga chiqib, bir narsa olishga hech vaqtim bo'lmaydi qizlar.